Har kuni ertalab keliningiz kelib, o'zi osh ovqatinglarni qilib, завтрак bormi, обед bormi, ужин bormi, hammasini qilib, tayyorlab, xudo xohlasa, kech payt ketadi. Har kuni ertalab kelib, kech payt ketadi, osh ovqatinglarni qilib berib sizlarni. Man, aka, nimagaki keliningiz deyapman, man, aka, ko'pincha bo'lmayman, почти umuman bo'lmayman desam ham bo'ladi, kelolmayman, chunki yaqinda men ikkita uchta yangi biznes boshlab qo'yuvdik, umuman vaqtim bo'lmayapti, aka, to'g'risi. Ertaga kunda biz ishga tushiramiz. Qolgan anaqalarni gaplashaveramiz. Xudo xohlasa, Telegramda turamiz. Gaplashib turamiz. Xudo xohlasa. G'ishib yoq qo'ylaring, bu yoqqa qo'ylaring, takiqlab bu yoqqa bunaqasi yo'q qo'yasanlar. Mana shu yomg'ir shirillab, dabdala qiladi, давай, bundoq, bundoq. Olib chiqaman hozir. Voy, usta aka. Водопровод dan ichmang. Kiring, ichkarida холодильник da muz bermoqchi to'g'ri. Maza qilib ichaverasiz. Nima to'g'ri? Voy, nimaga unaqa deysiz? Kiring, kira qoling. Nima bo'ladi?